barchangizga assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari, kanalimiz a'zolari va kanalimizga endi obuna bo'lmoqchi bo'lib turgan aziz hurmatli aka-uka singillar, sizlar bilan hardoyimgidek kamina Shohruh. Sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, bugungi videorolikimizning mavzusi tavusha. Ekranimiz obloshkasidan ko'rib turganingizdek, blogerlar bizga kerakmi yoki yo'qmi? Ushbu savolga javob topish uchun bugun biz Kattaqo'rg'on shahridagi parkga tashrif buyurdik. Azizlar, siz ham kommentariyada blogerlar bizga kerakmi yoki yo'qmi? Albatta, o'z fikringizni yozib qoldiring. Videorolikimizni boshlashimizdan oldin avvalambor kanalimda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya, ya'ni obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu videorolikimiz keng tarqalishi uchun bir dona like hamda podelitsiya qilib 4-5 ta do'stlaringizga, tanishlaringizga ushbu videorolikni tarqatib yuborsangiz, biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Azizlar, kirib kelayotgan Navruz ayyomi bilan barchangizni kanalimiz nomidan chin qalbdan tabriklaymiz. Ekran oldiga yaxshiroq joylashib oling, unda biz videorolikimizni boshladik. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar aka? Savol bo'lsin aka. Blogerlar bizga kerakmi, kerak emasmi O'zbekistonga umuman blogerlar? Kerak. Nima uchun? Bilmasa endi kerakda. Haqiqatni gapiradi. Endi kerak ham bo'lmasa, kerak emas ham bo'lmasa. O'zingiz qaysi blogerlarni ko'rib tomosha qilasiz YouTube'da? Men vaqtim bo'lmay blogger. Sog' bo'ling. O'zbekistonga blogerlar kerakmi, kerak emasmi? Kerak, kerak. Nima uchun? Mana bu bir xil problemalar bo'ladi-ku. Odamlar aytolmaydi, ona aytib chiqaradi. Uncha aroqmi? Sog' bo'ling, salomat bo'ling aka. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsiz, sog'ligingiz yaxshimi? Bitta savol bor YouTube'ga. Blogerlar O'zbekistonga kerakmi yoki kerak emas? Kerak bo'lsa kerak. O'zingiz qaysi blogerlarni tomosha qilasiz? Yo'q, tanimayman. Sog' bo'ling, salomat. Akalar, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? YouTube'ga bitta savol chaqir. Mayli. Blogerlar O'zbekistonga kerakmi yoki kerak emas? Kerak, kerak. Nima sababdan? Kerak. Modelni o'zingiz qaysi blogerlarni tomosha qilasiz? Tomosha qilaman. Uncha aka, ketmang. Keling, keling, uyalmang. Sog' bo'ling. Blogerlar O'zbekistonga kerakmi, kerak emas? Blogerlar. Kerak, kerak. O'zingiz qaysi blogerlarni tomosha qilasiz? Men Husniddin ko'proq tomosha. TikToker. Ha, TikToker. YouTube'dan? YouTube'dan uncha ko'p emas. Sog' bo'ling. Akajon, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 1 minut vaqtingiz olaman. Mayli. Blogerlar O'zbekistonga kerakmi yoki kerak emasmi? Kerak. Nima sababdan? Bu yangiliklar amansa yorib berish uchun. O'zingiz qaysi blogerlarni yaxshi ko'rasiz yoki tomosha qilasiz? Hozir otlaringiz nima chiqdi-da? Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Bachalar, bachalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Qaranglar, YouTube'ga bitta savol bor sizlarga. Blogerlar O'zbekistonga kerakmi yoki kerak emasmi? Kerak bo'lsa kerak. Kerak. O'zingiz qaysi blogerlarni tomosha qilasiz YouTube'dan? Farruh deyim. YouTube'dan? YouTube'dan. Fezod. Sizchi? Ular tomosha qilaveradi. Kerakmi, kerak emas umuman sizga? Kerak. Sizchi qaysi blogerni tomosha qilasiz YouTube'dan? Uyalmay aytavering, baqda hech uyalayotgan yo'q. O'z smartingiz YouTube kanalda ko'rasiz kech qolib o'zlaringiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Qorbaylar aka, assalomu alaykum. Rahmat aka. Bitta savol bo'lsa sizlarga YouTube tarmog'iga. Blogerlar O'zbekistonga kerakmi, kerak emasmi? Bloger. Albatta kerak. Nima sababdan? Yo, hammalar. O'zingiz qaysi blogerlarni yoqtirasiz yo tomosha qilasiz? Hammasini. Zamonni yoqtiramiz. Meni yurtimni yoqtiramiz. Blogerlar bo'lmasa kerak-a blogerlar. Obizatelna kerak. Sog' bo'linglar, salom. Amaka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? O'zbekistonga blogerlar kerakmi yoki kerak emasmi? Blogerlar kerak bo'ladi. Nima sababdan? Nima sababdan blogerlar bir nimalarni yangiliklarni yaratadi, taklif qiladi, blogerlar. Siz qaysi blogerlarni tomosha qilasiz? Qiziqib yoki taniysiz? Qaysi blogerlarni taniysiz o'zingiz? Blogerlarni televizorlardan ko'ramiz, yangiliklardan shu blogerlarga. Sog' bo'ling, salomat. Rahmat. Opajon, assalomu alaykum. Garchimasiz YouTube tarmog'iga bitta savolcha bor sizga. O'zbekistonga blogerlar kerakmi, kerak emas? Oddiy savol. Kerak. Qaysi blogerlarni tomosha qilasiz?
Aka assalomu alaykum. Tashlamayapsiz? O'zbekistonga blogerlar kerakmi yoki kerak emas? Kerakmi yoki? Nima sababdan? Nima sabab bilasiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar akalar? Tashlamayapsizlar? Bitta savol bor YouTube tarmog'iga. O'zbekistonga blogerlar kerakmi yoki kerak emas? Albatta kerak. Qaysi blogerlarni tomosha qilasiz? Hozircha muxlislik qilyapman. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Nima gap, aka? O'zbekistonga blogerlar kerakmi, kerak emas? Kerak. Nima sababdan? Xalqda ana og'irini yengil qiladi, nima uchun kerak? Qaysi blogerlarni tomosha qilasiz o'zingiz? Hamma blogerda. YouTube'da. YouTube'da. Yoqtirganingiz bormi yo'q blogerlar? Yoqtirganim bor, endi oti esimda emas. Sog' bo'linglar, aka. Kerak.